أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب من بايع مرتين. Bu bir kişinin babıdır ki bey'at kıldı o kişi iş kata. Meni bey'atni iş kata kısa bolamdı, bolmamdı. Yoki bey'atning o'zini imom bo'lgan odam, mas'ul davlatning raisi bo'lgan, xalifasi yoki amir yoki beshi bo'lgan odam o'ziniki fuqarolardan yoki bo'lmaydi shu mahalla, shu rayondagi cho'ng vakil bo'lgan kishilarning o'zidan bir qatam mana bu bey'at oladi. Bey'at olgandan keyin yana bir qatam meni bey'at olsichu bo'lamdi, bo'lmamdi. Mushin ustiga kelimo bab deydi. Endi bu bey'atning kelimesida endi oldingi darsimiz degandek bey'at degan nima? Qanday vaqtimizda bey'at bo'ladi? U qancha xil bo'ladi? Mana buniki ustida to'xtalgandik. Uniki lug'at va shar'iy ma'nosi nimada? Endi yuqorqi degan shu gapga asosan bey'atni zodi imom bo'lgan odamga, davlatning raisi bo'lgan, islomiy davlatning raisi bo'lgan odamga bey'atning o'zini bir qator qilsa u kifoyachi qiladi. Ya'ni davomli undaq bir ep turishning nimasi yo'q, ojizichi yo'q. Buni bildirdi. Ammo bu yerda bey'at ikki xil bo'lgandan keyin birisi imomga qilgan bey'at, ya'ni davlat, islomiy davlatniki beshi bo'lgan musulmonlarniki simologa adamniki o'ziga bey'atniki o'zini nima qiladi, o bir qatorchi qilsa bo'ladigan gap endi. Bu bir islomiy talaffuz endi. Endi uningdan boshqa yana bey'atchi bor, ya'ni ikkinchi xil. Bu bey'atniki o'zini masalan har bir qo'mondon yoki bo'lmaydi bir odam o'zining qo'l ostidagi odamni bir ish qo'zg'azmoqchi yoki undoq qilmoqchi, bundoq qilmoqchi. Shundoq tug'ilgan uningdan u odamdan ayrim bir narsalarning o'ziga, ayrim bir ishning o'ziga mushtaqnim qilgan gap uni bey'atchi oladigan gap. Bey'at olgandiki buni qartanidikin bu bey'atning o'zida har bir ishqa, masalan umumiy deb bir bey'at beradigan gap. Uningdan umumiy deb bergandikin asli uning ishi kirdam qolganlarmi? Shunda bo'lsa o joyniki, u chog'dagi vaziyatdagi o'rni meni bu muhim bo'lgandikin qaytadan bir qator bey'atchi oladigan gap. Bey'at olsa mushtaq nim qilamdi o, bo'lamdi, bo'lmamdi. Bu nim qiladi o, bo'ladi. Endi bir odamning bir qator bey'at qilib bo'lgandan keyin bir qator takrorlash uchun bu bey'atning o'zi islom dinimizda nima durust. U xato olmaydigan bir tarafi yo'q. Salimat ibn Akva radhiyallohu ta'ala rivoyat qilinadi. Dedi Salima, bey'at berdik biz Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga. Mana daraxtniki yana to'nish. Mana Hudaybiya yilida, shu Hudaybiya yili bag'a vaqtida, shu vaqtida umr qilamiz bag'a vaqtida Makka mushriklar ularni cho tusvagan. Tusverib ular musulmonlarning o'zi Hudaybiya degan joyning o'ziga cho tushgan. Tushgan o'sha tusvagan, tushgan u yerga tushdi. U yerda mashhur bir daraxt bor. Shu daraxtniki endi oldingi darsimiz degandek shu vaqt o'zida endi Osmon roziyallohu ta'olaning o'zidan bu yerga mushriklarning ahvol o'qish uchun evatgan gap. Evatgandan ular anidikin bu yer o'ltirib yotibdi, andoq qilib, mandoq qilib degan xabar tarqagandan keyin undan keyin endi rasmiy ular bilan urush uchun payg'ambar alayhisolatu vasallam bulardan qayta bir nima oladi, bey'atchi oladi. Bu faqat yurishga. Bizning maqsadimiz bular urush yo'q deb. Endi hozir majbur qilib qolgandan keyin jazman hech qanday bir odamning o'zi qochmaydigan. Ölsek ölümüzki biz muş yolda ölüp ketimiz deb muşun için bey'atchi oladigan gap endi. Shu bey'at ağa vaqtida shu daraxtniki tahtida turib, shu kishilarniki o'zidan mana nima qilgan payg'ambar bey'atchi olgan. Bey'at olgandan keyin buningki isminiki o'zi
Qur'oni Karimda nima deydi uni shajara deb nim qiladi, uni ataydi. Sidra deb bir daraxtmi, bir daraxt bor. Shu yerda Alloh taolo shu laqad roziyallohu anil mu'minin. Alloh taolo men aşağıdaki mu'minlarga rasmiy rozi bo'ldi. Iz yubayin tahta shajara. Chunki ular sana daraxtniki tahdidini bergan, bay'atchi bergan deb buni Qur'oni Karimda alayda uchun tilga olgan. Tilga olgandan keyin shu vaqt o'zidagi mana shu daraxtniki tahdida mana bay'at bergan kishilarniki o'zida Alloh rozi bo'lgandan keyin, ya'ni bu nima katta bir kishilar. Mana shu vaqt o'zida payg'ambar alayhisolamga biz bay'atchi bergan edik. Shuning bilan bay'at bir bo'lgandan keyin payg'ambar ikkinchi qatam menga dediki, "Ya Salama, ala tubayu." Hey Salama, "Men endi nim qilmamsan? Men bay'at qilmamsan?" debdi. Degandiki dedim men, "Ya Rasululloh, qad bayatu fil awwal." Men jazman bay'at qilib bo'lgandim, birinchi qatimchi boshda, birinchi qatim. Men sizlarga bay'atchi qilib bo'lgandim. Degandek keyin yeni payg'ambarsam va bisali. Yana ikkinchi qatim meni nima qilgan? Bay'atchi qilgan. Deb payg'ambar alayhisolatu vassalam men mushtaqchi degandi. Endi Salmat ibn Akva radhiyallohu ta'ala'nın sahabıniki içinde çıkan en meşhur, en mahir bir mergen. Mergen bo'lgandiki shu payg'ambar alayhisalom eğer u yerda bir urishib qolsa, mushundaq rasmiy qobiliyati va mushundaq mergen botir kishilarning o'zini taxim uni chig'itish uchun, taxim kuch chiqarish uchun mushundaq ikkinchi qatimdan iborat bo'lgan mush bay'atni chu olgan. Bo'lmasa birinchi qatimni qilib olgan, uni qilib olgan. Andan keyin shuni qarta u yerda ashida bir ayrim bir ish, ashida alayid bir ish bo'lib qolgan vaqtida uni yana kuchlantirish, ya uni taxim rag'batlantirish, taxim chig'itish uchun iymon bo'lgan odamning o'zi mushundaq ulardan ashida bir qatim yoki undan jiq men mushundaq bay'atasini bo'ldi ekan, o durustchu bo'ldi ekan. Payg'ambar alayhisolatu vassalam mushtaqchu qilibdi ekan, qilgandan keyin u bo'lmaydi deyishninki hech qanday nimasi yo'q, hojatchi yo'q. Aks şu bo'ldi ekan amil ahvol qarab deyildi. Babu bay'atul arabi. Meni bu arabi kishilarniki o'ziniki bu arabi meni arabi bo'lgan, yani şehirlik bo'lmagan, yezilik bo'lgan Araplarninki o'zidan bay'at elishniki, bay'at elishniki ne bayon qilishning nimasidir, o babudur deydimdi. Endi bu Arab degan gapning o'zi bu yerga shaharda yashamaydigan, faqat yezi qishloqlardan o'zida jiroq ashyaniki o'zida nima qilgan gap, shahardan jiroq yerda yashaydigan gap. Yaşagandan keyin ularniki turadigan joyi shu. Ularniki masalan ehtiyoj zarar bir ish bo'lib qolsa, undan keyin ularniki o'zi andiki shaharga kirdi. Shahar ishi kirib ehtiyoj bo'lgan narsani epla qitla andiki yelib ketadi. Men buniki o'zining deydi arabcha tilining o'zida Arab deydi. Mayli bu Arab bo'lsin, mayli Arab millati bo'lsin yoki Arab millati olmay boshqa millatdan bo'lsin, buni lug'at e'tiboridan arab tiliniki lug'at e'tiboridan mush kishilarning o'zining deydi uni arabun shu deydi. Arabun degan vaqtida hargiz arablar degan shu gap emas. U arablar deb kelgan bo'lsa, u millat nomining o'zini nima deydi arabcha tilda arabun deydi. Bu hargiz arabunniki nimasi emas, jam'isi emas. Endi arabun deb kelgan vaqtida bu bir xalqniki, umumiy xalqniki, nemisi o bir millatniki nomi. Mesela Uyg'ur, Qozoq, O'zbek, Urdu deganidek. Mana mushundaq millatlarniki mesela ingliz, alman, german deganidek. Mana mushulniki nemisi o arabun degan gapning o'zi o uniki ismicha bo'ladi. Endi arabunniki nima nisbati arabi deb şu atıldı, yani Arabi deb atalgan bolsa, u çağımızda bu saralik Arab, yani bir tane Arabga mensup bo'lgan bir tane Arabcha bo'ladi. Arab
deb kelsa arablar deganing bo'ladi. Shuningdek arabiyun deb kelsa o'changizda bu shu arab millatiga mansub bo'lgan bir kishi. Uniki jam'isi bo'lgan nima bo'ladi? Arabun shu bo'ladi. Shikri o'tirib farqi shu. Unda bo'ladi bu yerdagi arab mana hozir deganimizdek bu faqat bir millat xos emas. Ya'ni bir millatning ichidan faqat yezida va shaharda yashaydigan ashtaq tur odamlar bor. Unda bo'ladi shaharda yashamay yezida yashagan, ash yezi qishloq ashtaq jiroq joylardan ashtaq yashagan kishilarni arab deydi. Hamda mushundaq arabiylar, ya'ni yezi qishloqda yashagan ashtaq dehqon, choruvchi kishilarningki o'zi o'chanizda bay'at bersa, buniniki bay'atiniki hukmi va shakli qanday bo'ladi? Bo'lamdi, bo'lmadi. Chunki buniniki ko'pinchisi o'qimagan bir qadar o saviyasi shu keladi. Kelgandiki bu bay'at oldi degan gapning o'zi uniki mohiyatini bilish ham tushunish kerak. Unda o'niki shaharda yashagan odamlarniki o'zi buni bir qadar nim qilgan gap, uni biladigan gap. Meni mushudaq bilib qolgan bo'lsa, buniki mana hukmi va qanday bo'ladi? Uni qabul qilsak bo'lamdi, bo'lmamdi? Meni mushudaq ustiga nima bab deydimdi. Jabir ibn Abdullah radhiyallohu ta'ala rivoyat qilinadi. Shunda deb jazman bir arabiy, bir yezida yashaydigan bir arab, meni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga islomga nima qildi? Bay'at qildi. Ya'ni musulmon bo'lib, rasmiy islom dini bo'yicha men hargiz bundan qaytmayman. Nima desa, shuni bo'yicha amal qilman deb islom va jihadga nima qildi bu odam? Bay'atchi qildi. Bay'at qilgandan ondaki bu odamning o'ziga bir bazgak kasalchu yetibdi. Va bu yerda va'kun degan gapning o'zi, ya'ni bir odamning o'ziga qizib, shu bekattumay qizib titrab turadigan kasalning o'zini deydi arabchada va'kun deydi. Shu kasal yetib ketdi Madinaning o'zida. Yetgandan keyin bu odam qo'pib, endi nima debdi bu arabiy? Aqlni bay'ati debdi. Mana buzg'in sen mana meniki bay'atimni, meniki sana bay'atimni o'zidan buzvat. Yani onu mançu yandırvat. Bu yer karşısam bu yer mançu maslashmidin. Men ağırıp kettim şundaq. Unda oğanlık bu yer maslashmaydiken depti. Degandiki Peygamber Aleyhisselam unmu demdi. Onun nimkamede onuğa unmudi. Yani bu bay'atning o'zi bu asih devletdeki reis oğa adamı kan boğandiken bunu kartta onu yeni verişinki özüçü duruşçu bo'lmaydi demdi. Maqulda bu yaldirib berishçu bo'lmaydi. Şunu andaki yeni geldi bu adam. Kelip bu adam dedi ki Peygamber'e akılni bay'ati debdi. Meninki sanqan bay'atim man yandırıp yani buzvat aqala yok koydu iqalatan deydi. Muşu bay'iniki ilim setiminin üzerine muşu bo'lgandikin ikki taraf kelishib yoki shar'iy asosan buzvasi nima deydi uni iqolat shu deydi. Shu bilan yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem unmidi ikkinchi qatta. Unmagandikin andikin bu o'z ixtiyoridan Madinaning sirtiqcha chiqib ketdi. Peygamber sallallahu bu gapni o'qigandan keyin Peygamber sallallahu dediki: "El Madinatu kal kiri tunfiq khabasaha va yansahu tayyibaha" debdi. Madina kiri o'xshashdir. Yani tümüçününki kürek, tümüçününki yani kızıtılan bir otlu kızıtıp nokta şamal çıkardıgan yani bir kanı dükkanı var mı? Şu kerehdeki üzerine deydi kir deydi. Yani kürek. Muşluğa okşaydı. Medine muşluğa okşaydı. Muşluğa okşagandaki qanday qildandikin mene yok kalıdı bu Medine'm şu yüzniki paskin nersini. Yani Medine'mge yarılaşmagan İslami bir devlet olgandikin u yani üzem İslam'daki merkezi olgandikin bu yerdeki insanlarınki hem Müslüman ve Pakiz. Unda olgandikin resmi onunki kalbiga din, iman kirmegen bolsa o çağınızı bu nim boludu o paskin oldu. Paskin olgandikin o Arabiyiniki kalbiga iman resmi kirmegendikin şununla bu Medine'm u yerde maslaşmayın
Onunla andık bu yerda turishgacha u yerda bo'lamay, shuning uchun ketib qolgan gap. Meni Madinamning bir xususiyati mushu. Va oshkor bo'ladi. Nasai yalsaq degan oshkor bo'ladi. Shu Madinamniki yaxshi narsa uchun nima qiladi u yerda oshkor bo'ladi. Ha, Madinaning o'zi sirtga kelgan odamlar o'zi ashada turib andikin uni hech qanday unda kasal bo'lmay, unda malariya yoki unda bir kasal bo'lmay, shu vaqtda yassi shu moslashib u yerda shu sinib ketadi. Sinib ketgandiki bu odamning o'zi u yerda rasmiy iymoniki mustahkam ekanligi, rasmiy islom diniga kirgan ekanligi shu qilgan gap buni bildirgan gap. Andavanki bo'lishi qoldi. Andavanki bu yerdagi Sarabiyninki o'zi nima ekan? Rasmiy islom din, ya'ni din iymon o'zi qalbiga uchib kirmagan. Kirmagandiki kichkina bir og'ir qolgan bo'lsa, uningga chetmay u yerda ketib qolgan. Ya'ni demak, Madina Munavvaraniki bir aloyligi menimcha musho deb payg'ambar alayhisolatu vasallam mushtaqcho degan. Anda olankin mushta Arabiy odamlarning o'zi, men Arabiy odamning o'zi Yazidin Saradi kelgan, men mushtaq bir odam o'ziniki meni bay'at masalasi o'zi mushtaqcho bo'ladi. Nima bo'ladi? Osi bo'ladi, ammo uni berishga bo'lmaydi, o'zi chiqib ketmaydi. Babu bey'ati sagiri. Endi yuqoridagi nimasi deyishcha, meni payg'ambar alayhisolatu vasallam Makkani fath qilishligi oldida har qanday bir odamning o'zi mu'min bo'lgan vaqtida iymon etsa Madinaga kirib yerishishi kerak. Chunki ularningki o'zi islomiy davlatdagi sonini va ularningki askariy quvvatini va uni boshqa sanoat ishlab chiqarish nimasi dasbi ko'paytirish uchun u yer odam shu kerak. U yer qilmishi bo'lmaydi. Bo'libmi Makkadagi ko'p kishilar. Unda o'lgankin shu u yerda iymon etib Arabiyning o'zi, ya'ni saralik arabning o'zi u yerda ashundoq bilan Madinada turishi kerakdi. U yerda o rasmiy iymon o'zi u yerga kirmagandan keyin bu odamni qilib qoldi, u yerda kipcho qoldi. Mana u chog'da u odamning o'zi muhojir hijrat qilmasa, mana mu'min bilan o'tirib muolat bir-birisiga yaxshi ko'rganda ish bo'lmasa bo'lmaydi. Shuni qarta Alloh taolo yana bir oyatni tushirib "Vallazina amanu va lam yuhajiru ma lakum min walayati min shay hatta yuhajiru" debdi. Alloh taolo shu oyatda. Mana iymon etgan, lekin ular hijrat qilmagan. Makka fath qilish oldida o'z joyidan, mana shu yoki Makkadan bu odam o'zi men iymon etdim, men mu'min deb o'tirib u yerni hijrat qilmay ashada tug'an bo'lsa, malakum min valayatin min shay. Ularniki viloyat, ya'ni ularniki vali bo'lishdan, ya'ni islom dinining o'ziga rasmiy muolat bo'lib, bir-biriga do'st bo'ldi degan gapning o'zidan hech qanday bir narsa yo'q. Hatto yuhojiru, hattoki hijrat qilguncha qadar deb Alloh taolo mushtaqchu degan bo'lgandiki shuna oyat payg'ambarniki odamning o'ziga nimaniki o'zini men bay'at musulmon yondirib desa unmayganlik sababi nima? Mushu. Uniki men mu'min bo'ldim, musulmon bo'ldim degan hisob emas. Rasmat ular ajadi uchun turishi kerak. Babu bay'ati sagiri. Men bu kichik bolaniki bay'atiniki hukmini bayon qilishniki babudir. Ya'ni kichik balog'at yetmagan bolan o'zini bu kishiningki o'zidimi bay'at qilsa bo'lamdi, bo'lmamdi? Men mushrik ustiga nima bab deydi. Endi kichik bolaniki o'zidan bay'at erishdiki o'zida ba'zi ulamolar bo'lmaydi deydi. Ba'zi ulamolar hadisga asosan bunichu osaqchu bo'ladi deb nim qiladi, qaraydi. Dedi İbn Ebi Eyyub. Hiç bayan bana Ebu Akil, Zöhret ibn Ma'bad, bu kişi olsa özlük adısı olan Abdullah ibn Hişam'din. Bu boğan idi, cezmen tapkan idi, bu Abdullah ibn Hişam, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu tapkan. Yani tepip
mümin, Müslüman bulup sohbet edici boğan bir sahabe boğancı kişiydi. Ve ippagan idi bu Abdullah ibn Hişam'niki özüne onunki apısı olan Zeynep ibn Hümey diyen ayal Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kaçmışı appagan. Appagan apırıp bu ayal diyen ki ya Resulullah benim bu oğlumda beyatçı asıla depti. Digendeki deyip yapsam o sahir depti. O küçük. Şu depti. Dep anladaki Peygamber aleyhissalatü vesselam 12 beşini sildi. Ve onun üçüncü bereket ubdan yaxşı buluş için o dünya bu dünyada dua çok kıldı. Dua kıldı. Dedi. Yani demek bunun kara Peygamber küçük depti bunu nefi kılmay, yok kılmay. Yani onun beşini silap dua kılıp kaldıyken yani o beyetin yüzünü bilmegendeki şu an ma taraftan muşu şekilde nima ağan beyetçi ağan dep nim kıldı, karıldı. Ama onunki yine bir tarafı qaraydiganlar meni Peygamber bu küçük degendeki kişiden mundaq nim qısaqçı bolmaydı. Beyet ası almasaqçı asaq bolmaydı dep onu çö yok onu nefi qilib onu şu almagan unda oğanıkin çö almaymiz bunun deyin. Dep nim qılgan gap qaraydigan gap. Şunu bilan berti bu Abdullah ibn Hişam Qurbanlık kıldı bu adam bir qo'yni o'ziniki ahliniki hammasida jo qurbanlık jo qildi. Mushta bir odat deydi. Endi bu kitabul Uluhada yutib ketgan. Yani bir qo'yni o'ziniki ahli bo'lgan bo'lsa er ayol, bal voqelar hammani debchi mushtaxnim qilgan gap, qurbanlık jo qilgan gap. Endi bu yerda qurbanlıkni o'zi bilan oldingi shu kitob Uluhada o'qigan vaqtida qurbanlık o'zi bir odamdan bo'ladi. Nima qo'y. Ammo uningda yo'g'on bo'lgan kala to'gining o'zi eng cho'ngi, eng jiqi 7 odamlik bo'lgan gap. Endi bu yerda Abdullah ibn Hisham radhiyallohu ta'ala bunda qilishning o'zi chunki oilaniki ichidagi bir odam 5i qolganiga vakolata bir qo'yni o'qisiyo bo'ladi degan bunday nima tushuncha bor. Buni da har birisiga emas, ya'ni u qolgan kishilarning hammasi shu cho'ng bo'lgan otasiga u tabi bo'lgan ekan, u er kishiga u canlıda anı kan, manı kamuçu boludu. De bunların kulu da düşüdü. Babu men baya sümmestakale beyette. Meni bu bir kişinin babıdır ki beyet kıldı. Beyet boğan dikin, anı dikin o adam beyetinin üzerine buzuşunu kıldı, talepçi kıldı. Buzde. Bunda kısa bulandı, bulmandı. Deydim. Boludu yani. Cabir ibn Abdullah radıyallahu ta'ala rivayet kılındı. Şuna da cezmen bir Arabi, saralık Arap. Meni Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge meni İslam'a beyat yoqqan. Men resmi İslam dini kirdim. Neme dese şu bu emel kılmen deb. Şunun yılık Arabi'nin yüzüge Medine'mdeki böyle bezgek kesenin yüzü çok bu adam yetti. Ben ağırıp kaldı dedi. Ağırıp kalgandaki bu Arabi Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın keşke kelip dedi ki ya Resulullah meninki beyitimin yüzü man yandırıp bəsile. Yani bu sıla bu ne? Bu bəsile depti. Digendeki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onmadı. Onmay anladı bu iki şirketten yeni geldi. Kelip bu adam dedi ki akılni beyetti. Meninki beyitimin yüzüne bunu buzvasıla. Ben yandırıp bəsile. Digendeki Peygamber onmadı. Anladı ki Hira 3. katem yeni kipti o. Kelge vaxtızda depti ki akılni beyetti depti. O yine Peygamber bunu unumgandikin anlarkin Arabi'nin üzeri Medine'nin üzerine gitti, çıkıp gitti. Yani Peygamber unumusu olmayı. Aslında o da iman etip aşağıda Kelge'deki cezmen Medine Munavvar'ın üzeri turuş gerek. Turuş gerekti. Unumay o onu unumay andaki bu çıkınıp gitti, çıkıp gitti. Çıkıp gitti deyip Peygamber Medine Munavvar degen bir kürek okşaydı. Kürek okşagandayken mana bu Medine Munavvarniki o'ziniki paskina. Ya'ni haqiqiy taqvo, muttaqi, solih bo'lgan kishiniki bo'lmagan kishining o'zini Madinaniki o'zini muqaddasini siqib chiqaradi deydi. Siqib chiqaradi va oshkor qiladi bu Madinaning o'zi
yüzniki nima nayet yaxshi, obdan, taqva, muttaqi, salih bo'lgan kishining o'zini, buni haqiqiy mu'min bo'lgan kishining o'zini nima qildi? Jamoatga oshkor qilib, u kasalchi bo'lmaydi. Madinamniki mushtaq bir nimasi va xususiyati va anda bo'lgandiki bu Arabiyning o'zi jazman salih kishi emasdi. Ya'ni nima to iymonninki o'zi uning qalbiga kirmagan. Shu Alloh taolo Qur'oni Karimda qalatul arabu amanna valakin qulu aslamna degan. Mush degan. Arabiy odamdan o'zi, men Madinaning atrofidagi arablar qanday qiladi? Amanna deydi. Lekin nima deydilar? Amanna demay, aslamna deydilar. Ya'ni islom davlatining o'ziga o'ltirib etishdan, belini musodir qilib etishdan mushuni qo'rqib biz bo'ysundukdan iymon nima degan? Valakin qulu aslamna Vallamma yadkhul imanu fi qulubikum. Texi iman ularning qalbiga nima qilmadi? Kirmadi. Iman ularning qalbiga kirmang, faqat islom dinimizniki shu qirish, ashudaq tutishning o'zidan qo'rqib, andiki bo'ysunduqda mushtaqdanlar degan Alloh taolo. Unda o'g'andiki bu Arabiyning o'zi chiqnas bilmagan ekan, bu e'tibordan ularniki shu dinga kirdik degan nimati o deganda to'g'ri emas. Unda o'g'andiki bu e'tibordan Madinaning o'zi mana ashudaq odamlarning uni sirtga chiqarib, mana rasmen sab ubdan bo'lgan odamlarning o'zi uchun bu shaychon qilgan gap uni qo'ydigan gap. Ya'ni bu e'tiqod asosan ashtaq bay'at berib, uniki bay'atning o'zini ashtaq istiqomat qilib, ya'ni uni buzib ashtaq qilsin ekan, o'ma durust ekan. Lekin durustning o'zi bo'lishning o'zi bu nima emas o, harbiy ubda ishcho emas. Bo'lib bu islomiy davlatdagi rais bo'lgan odamlar o'ziga u bay'atningki buzishning o'zi nima emas, qat'iy durust emas, u nima u shu bo'yicha amal qilish o'zi farz, vojib. Ya'ni shu podshohning o'ziga uning gapini anglash, uni itoat qilib bo'ysunish, uni qarshi chiqmaslik, mana ularniki, mana uningga tarafdor turib, har qanday vaqtimizda uni qo'g'dash, mayli moddiy, mayli ma'naviy, mayli urush yoki boshqa tarafdan bunday qilishimiz har qanday bir mu'min musulmonga bu farz. Nima u farz? Ammo uni yondirib o'chamizda buni cheketaman degan gapning o'zi islomiy davlatning o'ziniki, men uni uchun qabul qilmayman degan gap. Buniki rasmiy o'qib turib o'chamizda andoq degan bo'lsa, u dinni chekadi yo to'mayman chekatsa. Ammo arabiyda uni o'qimagan, saviyasiz bo'lgan bo'lsa, u ig'ir darajada bo'lgan bo'ladi, gunohchi bo'lgan bo'ladi. Babu men baya rajulan yubai ma la yubayuhu illa lid-dunya. Meni bu bir kishining babidir ki bay'at qildi o kishi bir odamga. Ya'ni bir rais ya xalifa bo'lgan ya boshqa bir odam bay'at qildi. Bay'at qilmabdi bu odam o odamga faqat dunyoni deb nima qildi? Bay'at qildi. Bunda olsa qanday bo'ladi? Asli bay'atning o'zi men oldingi darsimizda degandek, bu islomniki bir siyosiy tuzumni o'ttirib qo'ygan bir nima o bir talaffuz, bir nima shakl. Shakl bo'lganligi bu islomiy davlatni qo'g'dayman, uni nima qilaman, har qanday dushmanning o'zidan qo'g'dayman, taraqqiyoti gullanishi uchun men butkul vujudim bilan uning uchun kurash qilaman, men kuchimni beraman deb beradigan narsa shu bu. Bu o'g'andiki bu islomiy davlat demak, ya'ni faqat Alloh rizoligi uchun. Allohning rizoligi uchun ekan Alloh buyurdi. Buniki savobini agar to'g'ri qilgan bo'lsa, men dunyoda ko'raman. Buniki haqiqiy buniki savob ajrning o'zini o'lgandan keyin Allohga talab qilaman deb asl bay'atdagi shakli mushtaqchi bo'lgan. Mushtaqning qilgan gap bo'lgan gap. Unda qilmay endi bu odam o'zi qanday qildi? Men odamga mesela ikki yadi podshoh bo'lib qolib deydi. Men bu qas uchamizda ham tursa emas. Ya'ni payg'ambar bu to'g'ri bay'atning qo'yatizda, agar bir yana o'zida ikkidan amr bo'lgan bo'lsa, sen uningki qaysiga bashdan bay'at olgan bo'lsa, uning uchun agishinglar qolgani uchun agishmanglar. Uning uchun o'ltiringlar, uni chiqarib etinglar degan mazmun deydi cho'pa. U yer chunki bay'atning o'zi ash odamga bay'at berdi degan gapga o'zi hargiz u odamniki yoki shakli nima emas. Bu odamning o'zi shu amiril mu'min bo'lganligi musulmon va islom dinniki o'ziniki simbol shaklda bo'lganligi din uchun qiliqlik.
Dini qilib qo'ygandan keyin bu e'tiborlar uni qat'iy nima qilishlar, qo'g'dash kerak. Buning uchun xolis mana kuch yetgan qadar, mayli iqtisod, mayli kuch, mayli har qanday tarafdan, qaysi tarafdan bo'lsa, uning taraqqiyoti, uning ravoji, mustahkamlanishi, uniki yo'qolib ketmaslik uchun jazman u odam uning qarta kurashish qilishi kerak. Bundoq misol qo'ydim. Ne qo'y, ubiga. Sizniki namoz o'qidim. Zakat verdim. Işte Kur'an'ı ersi akşamı çıkıp okuyup koydum. O sizdeki gündelik kılılan bu nime o İslam asasen boğa bir talimat. Lakin İslam dinimizdeki devlet buluş itibariyle siyasi karakterlik buluş itibariyle İslam dinimiz İslami devletin üzerine qo'g'dash her bir mümin, Müslüman ayolni geldiğine onu karşı her kadar tehdit uçurab qolgan bo'lsa, jazman uni qo'g'dashning maydonga chiqishning o'zi nima o? Pers. Nima onun var? Pers vacip. Endi bundan bo'lgandan keyin buning o'zi islom uchun degan bo'lgandan keyin Alloh uchun bo'ladi. Ammo unda qilmay bu odam o'zi dunyo uchun debdi. Men odamga bayat qilsam, u odamga huquq berdi, yo pul berdi, yoki olmaydi, turmushi ubdankan. U yayvasam shu qarsa o'y binasi shu berdi ekan. Uni japa tatmaydi ekan men. Men ashunda qan bo'lsa, uniki shakli mena qanday bo'ladi? Onun şekli talanki 7-8 boludu. Nime o? Onunki şekli talanki 7-8 iğir derece günahçı boludu. Yani iğir derecede. Ebu Hureyre radıyallahu ta'ala rivayet kılındı. Dedi Ebu Hureyre, dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 adam var. Bu 3 adamga Allah Teala kıyamet günü gapni qilmaydi. Ularniki üzerine ma dünyada kalan günahmışda işoğuz onu her gün çok pakizleydi. Çok betim çok hep kaldı. Yani ular gap kılmaydı diyen gapın üzerine. Ne diyen gap? Yani Allah Teala uluğa rahmet kılmaydı. Nezer rahmetine karamaydı. Umuda ikinci kahvala olması Allah Teala'nın şu günün üzerine hakiki mümin takva kişilerin üzerine yüzdeki rahmetini düşürüp benim ulağının üzerine kağalının yüzü şunda capa müşakkat açta tatlı atkan bolsa ikinci kahvalı kağal bolsa onu kartta Allah Teala ulağınınki hakiki takva muttaki olan kişilerin üzerine onu rahmet kırıp uluğa beğenmegen uluğucu ya da kafir ya da münafıklığa beğenmegen açta inanın şu vakit yüzde uyan çok berdan gibi. Ben şu vaxtda Allah Teala ulağım qarbaydigan gap. Men ularniki üzerine her qanday vaqtda rahmet nazar bilan uni uchun qarmay, ularni uchun pokiz qilmay, har go'zal mag'firat qilib gunoh unda çok qilmaydi. Ish qildi adam. Ular uchun botir nima azabun alim bor. Texim mayadiki sot maydonidagi ashundaq echinish azab oqibat ashtaq bo'lgan bo'lsa, buningdan boshqa dövzak kirgan vaqtida azabun alim ki bu iğir derecede dert kaldırılgan, ağırıp kirizilgan azap çok bor deydi. Onun birincisi bir adamiki bir sonunki artıqdıcı buptu. Nerede? Yolda. Musafir adamken musafir adamın özü yolun üstüne ketip berip qarsa yanında yüzündeki içidan tərət alınğan suydun başqa uçuq bir suçu bakın. O uçuq sonunki üzüne bir adam sorsa, bir adam vay men usab ketdim ya tərət alımı açtaq degan bolsa, bu adam şu sudun nima qipti? Aşı yolda, yani aşı musafir, aşı uya kelgan g'arib adamdan o'zi berishdi de uçuq o'ziga ehtiyoji qolmaydi. Onun için tuz bermepti. Bermeyen bolsa mena bu üç türlük adamın birincisi yo'lun muşu. Hem de demek yüzlük ihtiyacı qalgan bolsa mayli. Onundan hem eşip durup beni bermeyen bolsa yani demek ularniki kalbinin üzerine imanın üzeri resmi kirmegen gap. İmanın üzeri resmi kirmegen dekin onun kalbi taştak uçu boğan gap. İman kirdigen gap. Nime o iman? Resmi o adamın kalbiga biz bir işe arıştıgan rahimdil bir yardımcı bolgan çok bolgan gap. Yani unda bo'lmagandiki nima degan gap taş. Yani o iman kalbiga kirib iman eritib çok bunda çok o kalbinin yüzü qilmagan gap. Şoňa Allah Taala bu adam bunu qilmaygan gap, qolmaydigan gap. İkinci bir adamiki bayat qildi, o adam bir imamga ki bayat qilmaydi bu adam. Bu imamga davlat raisi o adamga faqat o adamning dunyoni deb qildi.
man huquq verdi. Yoki u yer qo'ydi meni, yoki kelgan mushta narsa bo'lsa pul dunyo mushta berdi ekan deb ashning oxirida mushta qilay deb ashta qon bo'lsa, u chog'ingizda agar basa bu imom bu odamga irodqon, yilqi ko'ngli irodqon basa u odam vafo qiladi imomga. Voy, ubdan qilib berdi kelamasmi meni deb. Va agar u odam o'zi, men imom bo'lgan davlat raisining o'zi uni bermasa, uni ko'nglida shu yilqi bayat qavati ko'ngil bitgan narsani qilmabdi, bermabdi. Ya bilib bermabdi, yoki uni degandek bo'lmabdi. Bo'lmagan bo'lsa, u odam uni nima qilmaydi ekan, vafo qilmaydi ekan. Yo'q, men bayat qildim, bugun men bermagan kun huquqim bermaydi, men o'zi qilib taqilib bo'ldi, qo'ya. Unda deb ashta qon bo'lsa, mana Alloh taolo bu turlik insonlarni hargiz nima qilmaydi, qiyomat kunining o'zida ular qaramaydi va ularning o'zini hech qanday gunohni mana afv qilib qilmaydi. Yani ularga shu maydon o'zida azobul alimchi bor. Bu ikki. Uchinchisi, bir odamniki setibdi u odam, mayadan bayaniki mensi yana bay'at emas. Yani bir odamniki ilm setib qilibdi, yani tijorat qilibdi u odam, yeni bir odam bilan bir malniki o'zini mana asrdan keyin nima qilibdi? Ilm setib qilibdi. Yani ilm setishib, muhtoj qilibdi. Endi asrdan keyin bo'ladi degan gapni o'zi, asrdan keyingi vaqtning o'zi bo'lib ulug' bir vaqt. Ham ulug' vaqt bo'lgandan shu ulug' vaqtning o'zida ham nihoyat muhim bir vaqt hamni o'yiniki yilqi bir odamniki kunduz kashkish qilgan tijorat yoki ishniki qo'la shu yerda chiqqan gap. Shu vaqt o'zida bu odam yeni bir odam meni setishni mana debdi. Shu odam qasam qilibdiki, Allohga qasam qilibdiki, jazman ba'di u berildi bu odamga shu malni mundoq pulga berdi. Ma pulning o'zida hozir men sotdim, sizga men 20 qo'yguchi berdim. Mundoq pulga berdim. 20 qo'y berdim debdi, ammo aqlda bu odam nima qilibdi, unuga ishilibdi. Vallahi billahi deb ashta degan ekan. Ammo aqlda bu odam umman epdi. Lekin u odamning qo'lidagi umman o'zi men uni uchun bermagan. Yani onu ben jigim koy degan gapning o'zida men jigim koy bermagandim, undaq qilmagandim, bo'pti, vallahi billahi men sizga beray degan bo'lsa, yani u odamning o'zi ummanning o'zi undaq burunchi undaqcha berib bo'lmabdi. Yani aldabdi. Aldab mushta tijorat qilgan bo'lsa, u chog'ning o'zida bundaq bir odamlarning o'ziga Alloh taolo u dunyoda hargiz nim qilmaydi, egi chiqmaydi. Egi chiqmay ularning o'zi men qiyomatning o'zida ig'ir darajada gunohkorchi bo'ladi. Endi bizniki endi bu yerda birinchi va ikkinchi turlik nimamiz hozirgi sharoitimizda yo'q. Chunki hozirgi darajada nadi suvchi bor. Bu endi ashida yezib qishloq sara uyabiyadim qavati shunda zarur qavati bo'ladi. Yeni birisiga anladıkken bu yılki imamның o'ziga bayat qilish degan gapni imomimiz yo'q, davlat raisimiz ham davlatimiz yo'q. Hozir endi bizniki bo'layotgan bu 3-masala bor. 3-masalaning o'zi jazman ilm setim tijoratlarning o'zida, bo'lib bu hozirgi davlat o'zida bu odamlarning o'zi axloq tarafdan buzilib, men mu'min musulmon deb turibman, men namoz o'qiydim. Bo'lmasa voy deb besh vaqt namoz masjidda o'qiydi, men Qur'onni o'qib ketadi, tabliğ ahkamni qilib ketadi, shakli shundoq musulmonning bir shakli bildirdi. Lekin ilm setimniki o'zida yolg'on gap qiladi, aldaydi, qizil ko'zli qiladi, qo'ydi, va'ziga vafo qilmaydi, gapida to'maydi. Bo'lib bu gapida to'maslik, xalqni aldash qo'yish, uni saxtkorlik qilishdan iborat bo'lgan bu ishning o'zi bizniki musulmon jamiyati umumlashib, men mushliq odam o'zi noit aqlli, hushyor va yomon odam deb hammadan hayron qolgan shaklchi buluqliq. Mush shaklda pul topgan odamni noit hurmatlab ketadi. Hurmatlab ketadi. Bu degan nima degan gap? Bu degan musulmonlarniki o'zligi e'tiqod qilayotgan dini bo'lgan tushuncha shunda saviyasi tuvalligi. Bularniki dinning o'zi oxiratga, men dunyoga setayotganligning ifodasi. Axloq tarafdan, muomala tarafdan rasmiy buzilib, buniki qarshiligida Alloh taolo u dunyoga berib qo'ygan, uniki azob o'qibdi bu dunyoda tetiqlik. Mana mushu bir turlik insonlarniki sababidan, anikin Allohning azobi bulug'ini kelmay, qanday qilganikin umumiy hammasi shu kelgan.
Unda qilmagan her yaxshi, her taqvo adam. Men o'tirsa hech qanday bir shu hujjat yoki bir adam shohidmi yo'q. Ashta muomala shu bo'yicha men amal qiladigan, shu bo'yicha qilgan odamni ko'rmang bor. Uningga qarshi yana mushunda yolg'onchi, aldamchi, va'dasi to'maydigan, hele mushunda qilib turib, o'zi qolgan odamni o'zi go'ch sanaydi. U odam og'zi gap ishonmaydi dunyoda. Qilayotgan harakat qaraydi. Mushlik qarib bilmaydi deb sarang dötlab hisoblab, uni aldaydi, nima qiladi, jadichi to'maydi. Mana mushunda qilish orqali Alloh buni uchun azoblaydigan gap. Azobning o'zi andik bulug'i ekanmay, vattaqu fitnatan la tusibannallazi zalamu minkum khassa va alama annalloha shadidul iqob degan oyatga asosan faqat bulug'i qolmaydi. Bulug'i kelmay andik umumiy Alloh taolo azobi hammasi kirib, uniki dardin o'zi ulug' emas, hammasi shu tortilgan gap. Uningki dodishi sababi nemishqan? Chunki shu yerdagi ahli ilmi qolgan mu'min va musulmon deyotgan har ayolning o'zi har birining ustidagi vazifa bo'lgan amr bil ma'ruf nahy anil munkar uchun qilmagan. Ko'ztu qarabda chavoq cherib, "Voydahan andoq qo'yibtimish, mandoq qo'yibtimish, mandoq eptimish" deb, oshni go'yo bir uni qahramonning o'rniga chiqib, mana uni osmon ko'tarib, shunga oshdan cho'qqan gap. Hey, bir skopib nima deysan, mu'min musulmon deyamay, "Mang nimetdi, mang qilmagandiki mayli" deb, oshida qarab turib bir qarashning o'zi, oshida zarar tatgan bo'lsa, buni ko'z yumishning sababidan bu ish shu bo'lgan gap. Mana bu ishi turlik men ishniki, ishni qoida. To'g'ri, biz namoz o'qiymiz, zakot beramiz, voy haramga berib ketmaymiz ishlarga. Ammo buniki topgan pulning o'zi harom. Haram bo'lgandan bu dunyoda biz ham zohir qarab qanday deymiz. Ammo o'lgandan keyin ish uyadidir. Bo'libmi hozirgi davrimizda, bo'libmi cho'ng shahar yashayotgan davrimizda yaning o'zida, bo'libmi cho'ng shahar taraqqiy qildi degan mujdan yaning o'zida haqiqiy taqvo muttaqi bo'lib, bo'libmi ilm setim masalan o'zida qanday ekan bu yerda oydinlashib qoldi. Bu adamların ilim setilmesi kafirdim işip getirdi ahlakta. Naçarlıkta. Tekin nime deydi hazır? Kafirni tekin onun gibi işildiğen ma mümin Müslüman deyip namaz okuvatkan şunda şekli cihati salafetlik İslam dinini namayan kıldıgan o adamın gibi unmaydı. Vay manda akıllı anda akıllı unmaydı. Ama onun karşıda bir kafir resmen manda akıllı anda onun işinden olup gitti. Bu ne degen gap bu? Kafirlik açtaq qısman gap. Ma mu'min musulmon bo'lgan odamning o'zi mushtaq cho'q qiladi. Bu ne degen gap? Musulmonlarniki axloqi ig'ir darajada buzilib, o'zining ichidagi musulmon bo'lgan odam uni yaratishmay, uniki o'rniga kafir bo'lgan o odamni tanlaganing o'zi, ya'ni bu odam islom diniga kirgan rost emas deb o'zi bilib aniqchi nima qilgan inkor qilgan gap. Bunu buna andikin bu azap okubat, muştak vatansizlik, muştak sürgündür, uçan veyrançılık, muştak kıyınçılık ahval, muşundak mene ruhi ve manevi taraftan ve maddi taraftan muştak içinlik ahvalda karışlık ki ahvalın muştak denime o ibaret. Babu beyyet-i nisa. Men bu ayollardan beyyet erişlik nemesidir o? Şeklini bayan kılıştaki babıdır. Hem de yukarıda aslında beyat degen gapning o'zi mana ilm setimi o'xshaydigan narsa bo'lgandiki dedik. Bu aldım sattım degandiki qo'li mundaq deyishib, men aldım, men sattım deb deyishadigan gap. Bu esa beyatdagi asl shakli mushtaqchi bo'lib qo'l verdim deb qo'lni tutib qilgan gap. Endi buni qartanda erlar olgan bo'lsa durust. Ammo ayollar qanday qiladi? Ayollar o'zimi islom davlatidagi bir puhrosi. Onunki qandaq erkishlarniki shundaq bir islom davlatiniki o'zidan oladigan huquq va uniki mana ulardan oladigan huquq va unidan manfaat bo'lgan bo'lsa, ayollarning uchun shundaqcha bo'ladigan gap. Ularniki majburiyat nim bo'lganmiz buni ustiga shunday majburiyatga tushadigan gap. Unda o'nki ayollardimi shu imomning o'zi, davlat raisi bo'lgan kishining o'zi ashta bay'at olsan, ashta qo'lini tutib olamdi yoki olmaydi ig'izdan gap qilish orqali bo'lamdi. Buning ustiga nima bab deydi. Mana bu hadisin o'zida Ibn Abbos roziyallohu ta'ala anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning rivoyat qilgan. Ya'ni Ibn Abbosning rivoyatining o'zida payg'ambar ayollarni nima qilgan? Bay'atchi og'a deb mushtaqchi rivoyat qilgan. Endi Ibn Shahabning rivoyat qilinadi.
Dedi İbn Şihab xabar verdi bana Ebu İdris Xavlani. Şöyle yazman bu adam anladı Ubade bin Samit radıyallahu ta'ala deydi. Dedi biz üçün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vallahi ki biz olsak bir meclisdeydik. Bir yerde şu turvattık. Şunu Peygamber dedi ki tubayuni ala Allah tuşrik billahi şeyen. Mene bana beyat kılınlar. Şunu bana ki şunu beyat kılınlar ki Allah'a hiç kandan nerzede şirk keltirmezler. Bu İslam talimatının en yukarısı şu. Bar bir deyiş bir gap. Bar dep boğandikin Allah bar mevcut dep boğandikin onun kartta en muhim boğanı şu Allah'ınki Kur'an ve Yedista Peygamber diyen şey yetişim üzerinde kantak diyen bolsa şu şekilde düşünüş bir gap. Onu ukbay turib badab bo'lib uningdan uni andaqti mındaqti deb o'yin bir odamni Allohning sifatini qo'shib qo'ysa shirk bo'ladi. Masalan, mana shu butparastlar, mana o'tparastlar degan gapning o'zi o zodi bir mavjud kuch bor deydi. Lekin u kuchniki o'zi u biz uni qilmaymiz, unga o'xshaydigan yana bir kuch bor deb shu an butqa, yili eshakka, yili nimaga, hayvonga, yili o'tqa, yili quyoshga yeli tabiiy bir narsaga yoki suvga yoki oyga uchun işte ibodat qilingan. Ibodat qilgan degan gap, ya'ni ularniki e'tiqodi bir kuch bor deydi. Lekin u kuchning o'zi u emas. U degan u kuchning o'zi cho'ng emas, yo u emas, yoki u degan bakchong, yoki uni yetkazadi deb aniki buni boshirib, nima shu bo'yicha qildik deb ashada rasvo bo'lib, ashtachu qiladi. Bu nima u shirk. Unda o'g'alki buni qarta shu birinchilik islom dinimizda ba deb bo'lgandikin, u ba degandikin Alloh taologa o'zi loyiq bo'lmagan sifatning o'zini mana ashtaq nima qilish, uningdan yo'q qilish, mana Alloh o'z sifatiga ismini hammani shu bo'yicha to'liq bir shaklda qilish eng muhim. Nima bu? Shunga payg'ambar mana shu gapni shu debdi. Yana o'g'irlik qilmaysizlar, zino qilmaysizlar, sizning bolalaring uchun o'ldirmaysizlar. Va sizlar epkamasa bir bo'xton qarchaplashnikki, qarchaplashlar sizniki oldingizda. Va sizniki qo'ling oldida va puting oldida. Sizning qo'ling oldidagi og'zingizda. Og'zingda oqibdi, maqibdi deb haqqa shu yo'q gapni qilib, men bo'xton chaplab, qarchaplab bunda bir ishni qilmaymiz deb menga bayat qilgan. Va shuningdek sizning putingning orlig'idagi hargiz nima o shahvat, ya'ni zino degan ishni qilmayman deb men mushtaqchi qilsan. Ya'ni anda qilibmiz, jalaqni qilibmiz, mamanda qilibmiz degan gapni qilmaysan. Men mushluq asosan menga bayat qilinglar deb deyapsan. Asli Peygamberimiz İslam diniga bir bayat, o davlat raisi deb. Endi ma'noga Peygamber bu ishni o'zi muhim bo'lgandan keyin yin bir qatorniki o'zida Peygamber mushu ishlarning o'zini muhim bo'lgandi, buni qarta mushlarni qilibdi. Peygamber ajab turayotgan insonlarni bayatchi etdi. Vela tasu bil ma'ruf. Vayna hech qanday vaqtimizda islom dinimizda ma'ruf bo'lgan ish, buyurilgan, mana qilish kerak deb hasan deb qaralgan ishning o'zida hech qanday vaqtda osi bo'lmayman. Men uni nima shu bo'yicha qilaman deb nima qilishlar, mana shu bayat qilsalar. Mushtaq qilinglar debdi Payg'ambar. Deb andiki buna debdi. Bir adamiki vafo qilgan bo'lsa odam sizning ichingizdan yuqorqi bay'atning o'ziga vafo qilibdi. O'g'irlik qilmabdi, zino qilmabdi, bo'xton chaplamabdi, qor chaplamabdi. Men shirini cho'k keltirmabdi. Shunda qilgan bo'lsa o'changizda mushta o'tib ketibdi. O'tib ketgan bo'lsa uningki ajri bu dunyoda bo'lmasmi, u dunyoda Alloh jazman nim qildi, berdi. Endi bu dunyoning o'zida bizniki ham o'zimizniki shaxsiy ishi, oila, jamiyat, davlatimizniki jazman obdan bo'lish uchun bir foyda. Buningdan boshqa buni foydasini ko'rdi. Buningdan boshqa Alloh taolo u dunyoga vaqtda mening bandalarim men mushtaq qildi deb ayrim bir savob berib bergan. Menda mukofotlandim. Endi bir adamiki yetibdi u odam shuning ichidan bir ishni qilib ketdi. Masalan, o'g'irlik qilibdi, zino yoki bo'xton chaplab qilibdi. Shuna bu odamning o'zini dunyoda azoblanibdi. Qada o'g'irqan bo'lsa, buni qo'lni kesibdi, zino qilgan bo'lsa, dara urilibdi. Meni bo'xton chaplagan bo'lsa, uni qarta, meni andaqti, mandaqti, yili josus, yili bilimi deb ochadigan bo'lsa, uningki o'zini u isbotlamaganligini islom dinini 100 daraja urdigan gap. Meni mushtaqni qilibdi, daraja urilibdi.
urulgan bo'lsa, o'chanizda mana shu jazolangan osh naskaran o'zin bu odamniki gunohini qodidi, yo'qchu qotidi. Pokiz bo'ladi. Bu faqat islomiy davlat bo'lgan bo'lsa, islomiy davlatniki asho Qur'on asosan bo'lgan bir islomiy davlat, men mush bo'lgan bo'lsa, ondiki buni shuni ijro qiladi. Davlat ijro qilgandiki, ya'ni islomiy davlatniki bir foydasi bizga nisbatan mushchu shu. Uning foydasi daha chiqqani, o'zi mustaqil yashash u birga. Onun deyken o dünyada mı obdan buluşumuzga İslami eğer işte hata narsa ötküsüp koysak bunu kaydı kanunun üzerine boşlup olamayın sen oğurluk ve peş kalmasa bunu cezalanan olsa o dünyaya verip onu pak için bazan gibi. Allah bunu hesaplı çok anmaydı. Hem de bir adam ki şunu kadar kıpta o adam yitipti. Hem de bu yetkendeyken aval kısıda o adam resmi o da mahkemeye verip onu da icra kılmış takısı aşkar oldu gibi. Endi bu adamın özü açlığından nemi kıptı açlığını yitip ya oğurluk ya zina ya payşvaz ya böhtan çaplaş diye işini kıptı. Lekin onu Allah Teala yetipti. Ma dünyada hiç kadar bir adamın çoğu kutamadı. Fakat özü Allah o adamı bildirken. Onu hakka aşkar kan olsa derhal İslami devlet uçağımızda İslam'niki ben şu sahçısının özü onu aşkarıp ketken olsa cemiyetli tertibini buzdu de uçağınızı resmi tutup anıdaki onu sorak tatip uçağınızı icra yakin böyle güva yakin ihrakla iştahvan olsa onu cezalayın gibi. O günahın özü hiç kadar cemiyet anılmak okunmagan olsa aşkar olmagan olsa onu hiç kadar vaktin özüde mahkemeye gelip hakimiyet apırt undak çok kılmaydı. Çok kılmaydı. Bunda bir meseleye oldu şu İslam dinimizde ölümalarımız muşta bir günah kılıp kalgan olsa amal bunu yuşuriş gerek. Kılıp kaldı hem de. Ama o aşkarıp kalgan iken, yine o aşkarıp kalgan iken, onu ben yuşurma deyip, onu kıldırmayman deyip, onu toskan olsa bu iğir dereceli günahkar oldu. O fakat aşkar olmağa vaktinde, aştakkan olsa, uçağınızda tövbe kıptı var edem. Zina kıp, başına payışvazı kıp, zina kırıp, ya hakkını yap, hakkını beğenmesi olmaydı zaten. Yani güvekten çaplamış takkan olsa, onu deyken, bu adam ülüp gitip de şunu olan. Kandak oldu bu adam ise o dünyada. Eğer Allah Teala o dünya bağlantısında hesap bağlantı onun için azaplaydı o eğer kalırsa Allah Teala onun için epok oldu. Uçan Allah muhbevez değil mi? De Peygamberimiz başlar çok dedi. Şuna bu Peygamberimiz'e muş işin üzge biz ne kıldık onuğa beyat çok kıldık. Muşta beyat çok kıldık. De bana Cabir bin Abdullah radıyallahu teala anhu muşta çok dedi. Yani ubadet-i samit. Yani demek benim müşrizat bir şeklinin üzerinde beyat asılın boldiken o duruşçu boldiken. Hem de bunun işi de yine ayallahımı çok bağımdı. Hem de o yerde işki cedistal. Hem de bu yerde beyat verdik diyen gapın üzerinden bu yerde er olanda ayallahında her işkisi an. Yani ayallahımı hem arlamı her işkisi beyat yırttı. Lekin beyatının üzerinde ayal erliden koymuşlar, kolunu tutupmuşlar bir inim kıl Allah'ın gibi. Ama ayallah kelgen atkanda kanıttı. O muşunda kanıttı Peygamber'in kolunu tutup, ayallahın Peygamber'in kolunu tutmuşlar kanıttı. Dese bunu tutan kedisi. Ayşe radıyallahu ta'ala rivayet kılındı. Dedi Ayşe. Berti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beyat aleti Peygamber'in ayalladın kalam bilen. Sözüne beyat aleti. Min muş ayetindeki sebebinden ki la yüşrikûne billahi diyen sör mumtahandiki. Muş ayet okup siz muşta kalam silen dep ağızıdın andaki ayallah o şunda kılın beyat kıldık beyat verdik deydi. Muştakçı beyat aleti. Peygamber'indeki ayalladın beyat alışı şekli muşitti. Dedi Ayşem Sılap bakmadı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç kanına bir ayalınki koluncu sılap bakmadı. Fakatla sılap kapkagan olsun bir ayalının kolu sildi ki o Peygamberimiz onun için iyi oldu. Nikah kılışı arkalık ya ki kol muşta ayalır olan olsa andaki ayalını uyan tutup ya kolu tutup muşta bak. Bunun başka hiç kandak ayalının kolunun üzerine Peygamber aleyhissalatü vesselam tutup ondan çok bakmagan. Yani muşundak ben beyat eriş diyen işin özü mühim boğa vakti ama bu işini çok kılmagandı. Der ben Ayşe muştak çok dedi. Hem de muştak diyen boğa diken
Bunu qarta Peyğəmbər erlerden açtan bayat asımı, lekin ayallardan ağzaki çok müştak çok alıttı. Yine Ümmetiye radıyallahu ta'ala rivayet kılındı. Dedi Ümmetiye mene Ümmetiye'den ne kılındı? Rivayet çok kılındı. Şundan rivayet kılındı ki dedi bu ayal. Ne mi dedi bu ayal? Es'adetni ve ana uridu en ahsiye en eziha deptu. Mene o ayal dedi ki beyat kıldık biz. Dedi o Umayye, Ummu Atiye, beyat kıldık biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge. Şuna Peygamber bizge tövenki ayeti okuverdi ki Allah yüşrikne billahi şeyen ve billahi diyen muş ayeti çok okutmuşlar, çok kıldı. Kırıp Peygamber bizni avazını kötürüp bir tıkkan muşlar bir tıkkanı ülketken bolsa bunun avazını kötürüp yağlaştırıcı tossi. Şundan gazap kaps kovaldı bizim içimizden bir ayal yüzün kolunu şu dahlı çok yanında oldu. Şimdi muşlar çok yeni oldu. Yeni olgandaki dedi Pulanın es'edetni. Men palan ayağın üzü meninim kattı, biçarçı kattı. Ve men irad kıldım unuğa men cezası. Yani unuğa ile mukafat verişini men nem kıldım. Açta kalayım, ben yağlap açta kalayım ben deyittim. Lekin palan ayağın üzü uçağınızda men açlık mecburlap es'ederge, Hüseyin Sa'derge bəxt olup bəxtsiz koydu. Yani açlık mecburlap açta çok koydu, açta kılamadım dedi. Kılamay, men açta çok koydu. Dep başta degendi ki Peygamber meni hiç kana bir narsa demedi. Demigendikin şu an demek yok ne? Yani açtak bir ayalın üzü açtaktım kavakta onun ki bu ayal ana meni açtan mecburlap başta bir işle koyman dep açtak bir hata bir işle yağılıp başta çok kıldı deyen gibi. Degendikin şu olan bu ayal ketip kaldı andaki çok kayıttı o ayal. Muşta çok ketkenliğini kayıtıp çok geldi. Bizim dairemizde işi çok ketdi. Kirgendikin deydemdi. Bu ümmetiye. Vapa kımmeti şu beyet begel şu ayallarının için fakat Ummu Süleym, Ummu Ela, Ebu Sabr'ınki kızı, Ebu Sabr'ın kızı ki Muaz'ınki ayalı, ya ki Ebu Sabr'ınki kızı ki ve Muaz'ınki ayalı. Fakat muş ayallar şu beyet esasen ben muştak haram nersin kılmay, jağlaygan nersin muştak kılmay kaldı. Bunu muştak kalganlar ondan çok kaldı. Bulup ayalların mesimmiştak. De ben bu yerde çok muşkaplı çok değilim. Diğerdeki yani demek Peygamber bu yerde ayallardan ayetini okuş arkalık ne kan beyet çok ağa. Bunu ayallardan beyet ağa vaktinde her gün kolunu tutup her ayallı yakınımızdan bunda karışık çok bulmaydı dedim. Babu memlekese beyetten. Bu bir kişinin babı ki buzdi o kişi beyet buzkan da kıldı. Bununki günahı, bununki cezası beni kandak, beni müşrik üstüne baktı. Ve Allah Teala dedi ki İnnellezine yubayiuneke inneme yubayyiunallah yedullahu fevka aydihim femen nekese fe inneme yenkus ala nefsi ve men evfa bima ahade aleyhullaha feseyu'ti ecren azimen. Diyen Allah Teala'nınki sözdeki nimsidir o babıdır. Men muşu ayetin üzerinde bir adam üzü beyet üzü vafa kılmay onu buzup kan bolsa onunki akıbeti kandak oldu. Bunun için konuda sözdeydi. Ne dedi Allah Teala? Cezmen anda bir kişi ki ola sanıçı beyetçi bedi. Neden? Aşo Hudeybiyecileri. Yani derahniki tehdit durup beyette belgen kişi ular fakat Allah'ın kıldığı körücü sana belgen bolsumu. Lekin ular mahiyette Allah için beyet vergen buldu. Ne dedi? Allah beyet oldu. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a beyet verip benim müştakkan üzeri adı bizdeydi o Peygamber beyet verdi o. Peygamber beyet aldı bizimdeydi. Lekin mahiyette Peygamber emez manço beyet ağam oldu. Yani demek benim müşrik karavatıda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet nimisi
Qandaq qan bo'lsa, Allohning buyrug'icha qan bo'ldi degan gap shu. Mana ashta çok qan bo'ldi. Unda o'tgan Allohning qo'li ularning qo'lidan ustundir. Nima? Men bayat qilgan bayat og'a adam qo'li ustun bo'ldi, bayat bergan to'man bo'ldi. Unda o'tgan Alloh taolo bayat olganda Allohning qo'li har qanday vaqtda nima yuksak bir adamiki meni buzsa o adam shu bayitin o'zi faqatla buzgan bo'ladi o adam o'z nafsining zarriga. Buniki oqibatini, buniki zarrini o'zgicha bo'ladi. Nima qildi? O'zga bo'ldi. Agar mana ashudaq davlat raisi yo bilas qilamiz deb ajab bayat qilib, o'chansa buni unumay ashtaq buzib ashtaqan bo'lsa, o'chansa nima bo'ladi o'chada? İslami devletniki nimisi İslami devlet acizleşti. O bölündü, parçalandı. Uçağımızda biz olmaydı, kim oldu man olmaydı Allah Teala yüz oldu. Yüz olup anda kalıp uyanıp paylaşıp düşmanlık kirip andaki onun zeminini, hakimiyetini veyran kılınken. Onu tutup solap, öldürüp malları musadır kılıp bunu müstakılan gibi. Yani şu yüz oldu dedim. Ve bir ademi ki vafakan bolsa Allah'a ahdi qan narsa vafo qilibdi. O'lib kelsin bo'pti, qovdayman deb u odam o'zi ma dunyoda nima qilmay yashamay yo o'lib ketibdi. Ashta qilgan bo'lsa, buniga Alloh taolo eng buyuk ajrni berdi. Agar ashta mustahkam turib, boshning atrofida rit o'yishib, har qanday ashta qilgan bo'lsa, buniki ajrni o'zi bu dunyoda ko'rdi. Islomiy davlatda ibodat hamma sog' salomat qilib yashaydi. U dunyoda mucho bor. Demek bu bayatın buzganlıki vabası onunki zerre ünemi gemez. Ben kandak balıda fakat başka kişi olmaydı, fakat yüz gücü bulundu. Bunda derecede, onda bir derecede boğan bir iş olgandıkken bunda bir bayatın buzuşluk üzeri İslam dinimizde ağır derecede günah oldu. Yani günah kebire. Babul istihlafi. Bu halifini belkitişdeki hükmünü, halifini belkitişdeki şeklini bayan kılışın babı doğru. Hem de istihlaf dep gelse, asıl halife diyen gibi. Halife diyen gibimizi, bunu bir gep buldu. Yani onunki ağırda kelip, onunki orada turduğu adam. Onunki izlidi kelip, şu izli durup o adam kan takkan olsun, adam şu işini kılıdı diyen gep buldu. Halif diyen, halif diyen ağır diyen gep. Yani o adam ülüp ketken o adam ağırsın. Qadam besmeyip şunu orada iz besip işkirip men mushtaq qilgan adam xalifa degan gap. Men bu gapni atilishi sababini o'zi Abu Bakr radhiyallohu ta'ala payg'ambar vafot bo'lgan ekan o xalifa musulmonlarning hammasini ittifoq bilan men bayitini ashtaqan ekan nima deb atadi Abu Bakr radhiyallohu ta'ala xalifata Rasululloh. Ya Allah, hay payg'ambar sallamning xalifasi. Yani payg'ambar sallam o'rniga o'rin bosar bo'lgan kishi deb ataldi. Uningdan Andikin Ömer radhiyallohu ta'ala'nın kelgan vaqtida ya xalifata Rasululloh deb bunda şu atidi. Atgan vaqtida bu gapni uzrab ketgandikin oyada mana ya xalifatulloh yoki ashtaq ya xalifat falon degan gapni tashlatiblar. Andikin bu gapni o'zi nima deb atadini xalifa deb şu atidi. Bu xalifa deb atashning o'zi mana islom hokimiyatiniki cho'ng ya'ni davlat raisining o'zini bu bir islomiy talaffuz. Bu nima İslami telaffuz? Bu İslami telaffuzluk başka yerde için yok. Bu yerde için yok. Onda o vakitin muşu halifeninki özü aldığı halife ülüp getip, yani aldığı kişinin özü ülüp getip, onunki ornuğa naip boğan kişininki halife sayılışınki şekli kandak oldu. Onu kandak sayılayınız. Ya ki o bazı miras kalandı, ya ki sayılan bolandı, ya ki umumizlik mi, ya ki aldığı adam özü işaret kılamdı, işaret kılışı arkalık, malum derece işaret kılışı işte kıvelan adamdı, bunu kandak oldu. Bu İslam devletininki, İslam dinininki devlet üstü kurulgan bir tüzüm ibaret olanıma şu, şekli bu şu. Yani devlettir sayılaş, bir adam ilk etkenlik. İstihlaf degen şu. Dedi Ayşe radhiyallohu ta'ala varasa debdi. Beş ağrıp ketibdi. Vay beşim degandiki dedi Peygamber. Zaki lav kana ve ana hayyun fastaghfiru laki ve adu laki debdi. Zaki aşu siz yani aşundaqsaz vay beşiniz aşta ağrıp ketgan bolsa eğer
Aç iş bo'lgan bo'lsa, va uni men tirk, men hayot bo'lgan bo'lib qolsam, o'chan o'ziga sizga istig'for etaman va sizga duo qilaman. Men siz og'rib ketib, mana og'rib yetib qolsam, shunday qilaman. Degandan keyin shunga dedi Oysha, ya'ni oqidagilar va sakliya debdi. Va sakliya deb vaqirabdan. Arabdan shuncha va sakliya deb to'laydigan bir odatga ayollarniki va sakliya degan gap, ya'ni bir ayolniki balsi o'lib ketsa, u ayolni yig'lab, "Voy bola" deb yig'lagan o'zini, u nima deydi? Uni sakliya deydi, sakalat deydi. Bunu qarta Oyshaning o'zi "Voy bolam" degani, endi gapni o'zgartiriblar bundoq deyotgan gap. Men hayotib qolsam, o'changizda men sizga duo qilaman debdi. Agar hayot o'mizlamoqchi etsam degandan "Voy bolam o'lib ketdi" deganda bu ochiq yeni debdi. Degandan keyin qasam Allohga ekan de, ochiq. Oysha debdiki, "Jazmaman gumon qilma, seni meniki o'limim yaxshi ko'rdi ekansan. Men hayot bo'lsam, siz duo qilmanga o'lib ketsam, qilolmayman" deganki, bu o'lib ketsin bu. Ondan keyin nima qilsin deb mana gumon qilma deb ayolni qo'yamdi. Degandan keyin "Volar kana zalik." Agar bu ish bo'lib qolsa, ya'ni men o'lib ketib boshqa bo'lib qolgan bo'lsa, jazmaman, ya'ni o'lishsan. Meni agar shu ish bo'lib qolsa, ya'ni men o'lib ketish ish bo'lib qolsa deb Oysha. Jazmasi oylinsan, ya'ni soy qilsan, sening kuningning oxirini bir muarras bo'lib, ya'ni yengil to'lqon bir yigit bo'lib, seniki ayollarga basira. Men o'lib ketgan amallarlar shu ayollarga yetibdan ta'risaydi, arisaydi degan yengil to'lqon damat, ya'ni yengil to'lqon yigit. Shundoq bo'lib ketib kelsa, ochib payg'ambar kullab olgan debdi. Men o'lib ketsam, Oyshaning boshqa xotinlar bilan birga yetib ishtaq, nima qilsa yigitdan yengil qo'shib qo'shib keta oladi degan gap. Degandan keyin dedi payg'ambar: "Bel va ana va ra'sa" debdi. Belki siz oy başım oy deysiz, men deyishim kerak. Deb anladıkken bu peygamberimizningki oylik oxirgi oyatda og'rib qolgan vaqtimizda deyilgan gapkan bu. Kasal ketdi. Men deyishim kerak, chunki payg'ambarimiz beshbek og'rib ketgan o vaqtimizda. Jazmaman men maqsad qilib qoldim shuki, yoki irod qilib qoldim shuki Abu Bakrga va Abu Bakrninki o'g'liga bir odamchi evatkayman, evatib uni bir ahd qilgayman. Nimani? Mendan keyin ahd degan valiyul ahd deydi. U nima o? Shahzoda. Ya'ni meningki o'rnimga shu Abu Bakrning o'zini bir ahd qilib, "Ishtaq mening o'rnim sen bo'l" deb mushkatni shu irodchi qilgayman. Shuning jahdidagi deb qo'ygay deyichilar yoki orzu qiluvchilar meni nima deyishni qat'iy nazar. Deb qolsin yoki nima qilsin, orzu qilsin, men shuni nima qilman, shuni irodchi qilman. Deb andikin dedim men deydi. Bi vallahi va yatfa'ul mu'minin. Andik deydi. Allah'ın atan u andik deydi. Allah Taala bunu nima qilmaydi, unutmaydi. Allah Taala bunu nima qilmaydi, unutmaydi. Yoki andiki dedirsan, yoki payg'ambar. Andiki Allah Taala bunu unutmaydi va mu'minlar bir-birisiga nima qildi, deb qilishib ishtishib aytmoqchi qildi. Allah bunu unutmaydi. Yoki Allah Taala deb qildi va mu'minlarcha unutmaydi. Men shuni bunu ahd qilmayman. Ahd qilib qolsam, o'changizda Allah bunu unutmaydiki, bir odam o'lib ketsa, podshoning o'zi islomiy davlatning o'changizda bu o'lma vaqtida o'lmay turib, uniki shu izbasar qilib, uni oxirida ma'vul deb ahd qilish Allah bunu unutmaydi deydi. Unutmagandan uniki mu'minlarning o'zi bir-birisiga tortishibandiki, men qilaman, odamni matadi mustaqil bo'lgan gap. Deb payg'ambar alayhisalom asli shuni iroda qilib, o'ziniki o'rniga Abu Bakr qilmoqchi ekan. Qilmoqchi bo'lgandan keyin kim bo'ladigan ashta xatar ahvollarni ko'z tutib, payg'ambar shu ahdichu qilmoqchi ekan. Ahdichu qilmoqchi ekan. Nimishqa ahd qilsa nima bo'ladi? Uni degan, payg'ambar mushtaq qilib, o'lishniki oldida o'zlik o'rni bir odam belgilab bo'pti. Deb anladiki, buniki kelgan islom deb kelgan davlatning o'zi hammasi andikan ashtaqib podshohning o'zi islom hokimiyatining mas'ul bo'lgan kishining o'zi nima bo'lgan o'shada miros shaklida boladan bolaga mushtaq qilib qolgan shu gap.
Yani şunlar birlikte müminler bilirsen yetiş nimişi onu kılırken bizi kılmayken de ben müştahçı kalıdı, müstebit kalıdı. Müstebit kalanık bunun kartta andaki onun karşı müminler karşı hücum kılıp bir iştişip beni bir uruş müştahçı kalıdı. Kıp kalgandaki bu doğruşuk bulmaydı ki. Ben şunu çok kımmedim de. Yani demek İslam devletindeki bir adam baş nemisi ülüp ketkendikken onun onuğa o adamniki palanı olsun, mukun olsun dep onuğa resmi belki de akti kırıp bunda kılışı üzücü duruşçu emez. Bu nime dursa emez. Nimişka temende. Yine Abdullah ibn Ömer radıyallahu ta'ala rivayet kılındı. Dedi Abdullah. Değildi Ömer radıyallahu ta'ala oğa. Ela testahib depti. Yani aldığım dersimiz degende Ömer radıyallahu ta'ala şehit kılınған şeklini dedi. Diğer vaktimizde hem de bu Ömer radıyallahu ta'ala taze netice kılıçını tıkıp başında yerimce koydu. Kandikin derhal uyadı götürüp apırdı. Apağanın başka adam kiramaydı. Oğlu oğlan Abdullah var. Var oğlandikin hem de qarab baxsa Ömer radıyallahu qo'shig'ini bir yer tiqvatgan, uni qon sho'rg'ilib ekvatgan, unda o'lib ketgan şeydi deb uniki beshig birinchi kelgan ish sizniki o'rniga noib bo'lgan bir xalifni bakasilar debdi. Mushuncha dedim qislavni bakasilar debdi. Endi Sahih Buxoriyda rivoyat qilingancha mushu. Dedi Ömer radıyallahu Eğer mening o'rnimga bir xalif bak etgan bo'lsam, ben jazman xalif qilib bak etgan bo'ldi, unda bir kishi o kishi yaxshiroqdir mendan. Mendan yaxshiroq bo'lgan bir kishining o'zi nima qildi, uni o'rnovchi, ashtachi bakitdi, o kimdi? Abu Bakrdi. Mana Abu Bakrning o'zimi mendan yaxshi bo'lgan kishi. Men qilib qolgan bo'lsam, asli Abu Bakr kishi bo'ldi. Uni uchun qilmadi, Abu Bakr qilmadi. Abu Bakr qilmay uçağınızda onu hiç kandak kınmayla o şu kesen ilip gitti. Ya anda ya bunda demedi. Şuna olsun onu bir işaret şekilde bildirip koydu. Müdamita kılana dedi. Palan pukunu boğsun ya oğlum boğsun palanı balan boğsun demedi. Eğer yaşlı olan olsa en yaşlı olsa Ebu Bekir çok kılıttı. Eğer terk etsemden cezmen terk etken boldu anda bir kişi o kişi mendin yakşı. Mendin yaxşı kişinin üzü kim? Peygambersan. Peygamber Aleyhisselam öz ölüş vaxtının aldıda ben özünki ornuğa naip olgan bir kişinin muayyen ma bolsun demedi. Bunun kaldı onu terk etti. Bunun kaldı onu terk etti. Terk etkendeyken onu şu bek etmedi. Onu şu bek etmedi. Anda varken şunuğa andikin mümin Müslümanlar nimetleri onuğa sanaatı var. Ubda iş oldu, müştak kayıp uçakkan boz, çatak oldu, nim boldu, müştak altı adamın otursun, müştak ya adamında işaret, müştak koygan boldu. Ümmet İslam'ın üzüge Müslümanların otursun, mesleğet koygan boldu. Dep, takışıp gitti. Dep anledikken, Ömer Özallahu Ta'ala dedi ki, rağibun ve rahibun depti. Men kızık kıçımen ve onu kok kıçımen. Yani, bir direkt karsan azı kızıkamen deydi. Kızıkıp benim o'rnimga aşu o'rnimga cezmen bir adam koyuş gerek. Lekin uniki yeni bir salbiy tarafı var. Onu da korkaman. O kavga eğer onun o'rniga bir adam koysam andaki bu yerden o'zi qaga adam karşı çıkıp uçağınızda her qanday ishni o'zi maslahat shura bilan qilish kerak. Ondan hammadan o'zi fikrini qilib o'z ixtiyorida uni binosi qilish to'g'ri bo'ladi. Unda qilmay men qilib qo'ysam ondan buniki oqibati chiqqan fikr nima va uning oxiriga pitib fasatlagan. Uning ondan jo'q bundaq vayronchilik bo'ladi. Men bundan qoldim, qo'rqib qoldim. Ve ben yaxşı gördüm ben şuniki cezmen. Bunundan ben bu halafet olup müştah bir işin üzüden ben nem qılğayman bunundan qutulğayman kapap bolğan halatda. Ben qanday kapap yani dumudo yani delmeden. Yani meninki şu iman etip onu yaxşı iş qilib onu xalif olup müştah ölüp ketgan işin üzü ölgəndiykin Allah'ın aldığı bağa vaxtıda aş seninki yaman işime oxşaş olsa ben bunun için yaxşı görmem. Muşu arzu qılma. Emas manın menfaatim için bolmasın va meninki zerrim için bolmasın bunun için ümit qılma. Ki onunki nemisini ben ölük ve tirik vaxt üzerinde onunki mesuliyetin üzerine ben kötüp qalma.
Endi hayat vaqtida an birinchi odamning ishini qilaman, xalifa bo'lmadi bir ishni qildim. Endi uningdan o'lib ketgan bir odam opirib uni saylab qo'ysam, uniki mas'uliyati menga ortilib qoladi. Uningdan menik shu uni qilmay, ana uniki yaxshi bo'lgan Abu Bakr, ham uningda eng yaxshi bo'lgan tark etgan uni qilmagan kishi kim? Payg'ambarsan. Uni qilmagandan keyin men buni mushtaqchi qilmayman. Uni palon pokoni deb berkasamchu bo'lmaydi dedi. Şuna o qanday qildi uni berkatmay, faqat shu 6 odamning o'zida Allohning Rasululloh Muhammad alayhisalom nimitda uni rozi etdi. Buni ishi tanlab olsin deb 6 odamni qo'ydi. Uni ishi tanlab oldi. Osmon Azamov berkatgan. Oldingi darsimizda. Zuhri rivoyat qilinadi. Dedi Zuhri xabar berdi menga Anas ibn Malik radhiyallohu ta'alaning shunda debki jazman Anas anladı. Meni Ömer'ninki en ahir kutbisini anlattı. Yani en ahir hayatın üzerinde şu ilk kişi alıda mescid bir yerde çok kutbu okutken. Yani o bir zaman olduğu minberde. Minber olduğu vakitte şu çağın üzerinde Ömer zaten kutbu okuyan bunu için anladı. Ve şu okuyan kutbu okuyan bolsan şu iş ertedindir Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefat buluşundaki günüdün ers olan neresi şu idi. Meni Peygamber ilk ketken hadise andikin biz nim qilmaymiz, voy ani qilmaymiz, qanday qilamiz, necha odam ayat, necha bilak bo'lib, voy Peygamber o'lib ketdi desa, yo'q, balki o'lmadi. Peygamber o'lamdigan deb turib oldi. Turib olganida andikin Abu Bakr Ömer raziyallohu kelib, Abu Bakr andikin Ömer raziyallohu shunday deydigan gap. O o'lmaydi bu odam deb. Yenib keldi. Andikin Abu Bakr andikin oyat o'qigandiki, shuna ha deb oyatda hozir tushganda nim qildim. Kutum degan nima var? Andiki bunu kartta andikin ne okuyup hutbe okuydu. Onunki Ömer Ezan hutbe okuydu. Şu vaktinde şu teşavvut okudu. Ve Ebu Bekir çök turdu. Yok yap çok kılmaydı. Dedi Ömer. Verdi ben ümit kıldım şu ki ben ne kıldı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam nima şu ki men ümit qildim şu ki yaşaydı Peygamberim. Hattoki bizim aqimizdan keldi deb ümit qildim. Yani bizim aqimizdan, yani ülp bo'lgandan keyin yine yaşap aqini bizim aqimiz yeni kelib, yine mustaqil deb ümit qildim. Yani irad qildi shuning bilan şu ki bo'g'ay ularniki nimasi bo'g'ay oxir bo'g'ay. Yani ashabının hemmenin ahirde Peygamber ülp keldi. Qolganlar hemmisi ülüp an ahir Peygamber qaldı tirik qopudu da buna tushunib ketgan. Eğer Muhammed Aleyhisselatü Vesselam eğer ölgen bolsa, cezmen Allah Teala mene qildi o Allah ne? Ölgen bolsa öldüçü tügüdü. Eğer cezmen Allah Teala uçağınızda sizniki o'ttiraningizda bir nurni qildiki, yani Qur'onni qildiki, şu Qur'onniki sebebiyle Allah Teala Muhammed Aleyhisselam'ni nima qilgan, hidoyat qilgan narsalar nima qilsa, hidoyatga topsin. Ve cezben Abu Bakr Peygamber'in ashabi. O ikkinchi nima soniyasidan ikki odamniki ikkinchisi bo'lgan shu kishi. O cezben o kishi bo'lgan bo'lsa musulmonlarniki men eng nimasidir, loyiqidir sizning ishingizga. Sizniki ishingizga ega bo'lishga eng loyiq kishi mushu. Unda o'g'oniki turinglar, bay'at qilinglar. Bu Abu Bakrga deb shunday dedi. Endi bu gapni deyishda Peygamber vafot bo'lgandiki ahvolni deyotdi. Peygamber uçağınızda yüzlükü o'rniga bir xalif bo'lishni beketmagan. Beketmay u yerda u jiq ish oldan bu yillik tarix jiq vaqani qo'ydi. Shu vaqtida andikin Abu Bakr andoq dedi, uni o dedi, Ömer Azam magam dedi, andik agam deb tushandi dedi. Peygamber o'lib ketgan bo'lsa men ashta umid qildim, yine aqimiz kelam dedi. Ammo ras o'lib bo'ldi. O'lib bo'lgandikin uni dekin siz ezib ketmaydigan Alloh taolo bir narsa qilib qo'ydiki, u nima? Qur'oni Karim. Bunu koydu. Onda onun için sizge nispeten en yaxşı kişi. En yaxşı kim? Ebu Bekir. Sizinki işlerin egi olan siyasi, dünyavi ahiretindeki siyasi işlerin üzerine ve siyasi işlerin üzerine egi olan en layık kişi kim? Ebu Bekir. Onda onun için neymiş ki onunki yani Peygamber Mekke'de Medine'ye hicret kılga vaktinde İşki adamdı. İşki adamın işki kişi yoktu. Meni Peygamber bunu ne kıldı, anda oğandikin, muş adam layıkken dep, Peygamber Aleyhisselam vefat boğandikin, andikin, bu Ebu Bekir muşta halifiçi kıldı.
xalif salashmışda oldu. Ve buldu ulanın işini bir görüp cazmen mene beyat kan idi ulan Ebu Bekir'e şununki aldıda sakifeti Beni Said'e deydiğin bir yavan. Yani Beni Said'ninki Tursi sakifetli meydan degan gap. Aşağıda bir meşhur meydan var. Şu meydanımızda çıkıştan aşağı ekirip adamlarımız işte kıldı. Çok kılgan gap. Benim muşu yani özü beyat çok kıldı. Ve buldu bu umum halkınınki beyti yani Ebu Bekir olan umum halkının beyti ayağına bir Türkiye'de maaş polisinin aldı Ebu Bekir bolsun dep hemiz öz ihtiyarla ayağı kıldı. Onun dikin umum halkınınki beytin özü minberde mescitçi bolğan dedi. Dedi Zühre Enes Malik rivayet kılıp anladım Ömer'de deydi Ebu Bekir şu günlerde İs'edil minber. En agemde en minber örle çık minber gidepti. Mene Ebu Bekir Ömer şu Ebu Bekir yemişi davet hatta ki Ebu Bekir minber örüldü. Şundan mene bu Ebu Bekir'e insanlar umumuz gelmiş şu beyat şu kandı. Deydi. Yani Peygamber Aleyhisselam'dan kim ölgen kişi, halif olan kişi kim? Ebu Bekir. Ebu Bekir boğan, muşu halifenin özü Peygamber'si, onun halife olan kişininki özü Ebu Bekir. Bununki halif oluşu şekli müştak boğan. Müştak sayılan bilen şu boğan. Müştak kişiden şu boğan. Muhammed İbni Cübeyr ibn Mut'im bir rivayet kıldı bu adam özü atsıdan dedi atsın. Keldi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ninki kaşığa bir ayat. Ayol kelib gap qildi bu ayol Peygamber sallamga bir şey gap qildi. Ya bir nesbasa qo'ymishda bechorib qoldim deganda bir gap. Qoldikin shundan buyurdi Peygamber sallam bu ayolni o Peygamber sallam uchun qaytib kelsin. Hozir yo'q. Boshqa vaqt kel debdi. Degandiki dedi o ayol, "Ya Rasulullah, xabar bersa, agar kelsam sil topamsa qanday qilaman?" Degandikin go'yoki o ayol Peygamber sallam ülüp ketish irod qildi. Ülüp ketib qolganda qilaman deb. Qaran qudganda beynimib turdi endi. Shuna dedi Peygamber sallam, "Agar meni topamsiz, agar kelsiniz siz menga, uchun men yo'q bo'lmasam, men qanday qilay? Siz pati, siz kelin Abu Bakrni qilib keling." deb Peygamber Aleyhisselam muştaqtu degan. Deydi. Endi bilsan bu gapga asosan Abu Bakrning zoti namoz o'qiydigan hadislar var. Bunu qarta uni muayyan qilmay, uni ishoratdan mushtaq deb qo'yish bo'ladi. Uni boshqa xalifa bo'lgan, mas'ul bo'lgan odam. Ani qilaman chunki u odam kimni qanday ekanini biladi. Bilgandiki buni ishorat qilib, ammo bekitmaydi. Bu shakli shu. Tarikni Şahabda rivayet kılındı. Bu kişi Ebu Bekir radıyallahu ta'ala rivayet kıldı dedi. Ebu Bekir bu zaha ömükke dedi ki tettebiune ezdabel ibili depti. Ergisiler tövgününki koruklarıcı ergisiler. Hatta ki kösetke Allah Teala üzünki peygamberininki elçisiga ve muacirlardan bir işniki silgen ki özlerini o adamla sildi nima qildi qabul qildi. Mushunda qon qadar sil shu tövgüniki qo'ruqqa isilib, sizlar bazaha degan bir qabil ekan, aytmashur. Shu qabil shashati tuttur olmaslar deb meni yilqin kim? Men bu yani o'zida bu yilqi Abu Bakr mushtaq debdi. Abu Bakr andikin o'zini bir Payg'ambar sallamniki nimasi xalifasi dedi. Payg'ambar sallamning xalifasi deb özü tunçı katı Peygamber'in oğlunun layık boğanda müşahedinde kantı attıgantı. Anda o ki bu ataşın üzerine Peygamber Aleyhisselam vefat boğandaki Ebu Bekir koygandaki bunda bir isim çok koyuluğa. De maalesef şu keltirdi. Yani demek İslam dinimizde, İslam devletinden halifeninki üzerine belgileydiğin işinki üzerine fakat sayılan bilen buludu. Şunun da eğer o adamning üzerine işaret qilmada, bir işaret manda qo'yingda, manda bir o'ziga yaqin mesela adam oldu. Uni qarab manda bir harakat bildirib, yo boshqa odam manda men bu balani qilsin deganda ashtaq qo'ygan bo'lsa, u jonisi mushtaq bir shaklda bo'ladi ekan, hargiz islomiy davlatniki rais bo'lgan adam o'zini har qanday odam qilolmaydi, muayyan uni taxt varis qilib, o'lmay turib uni bekitish bo'lmaydi.
Belki bulmay, onundakin ulanınki, ben saylaştığım üstü, ya 6 adam koyduğun gap. Ömer Azal Ta'lanın kadar bir kança adamni. Ya koymaydı, umum halkın üstü saylanışı 3 gerek. Bu bir baptır. Abdülmelik'te rivayet kılındı. Dedi Abdülmelik, anladım ben, cevap verdim. Sabır edim, dedi cevap. Anladım ben Peygamber'den deydim. Boludu 12 emir oldu deydim ben deyken. Ve dedi, onu dedi ki Peygamber'den bir gapni ki ben onu anlayamak kaldım deydim. Degandiki dedi meni atam. Cezmen Peygamber'den dedi, kulluhum min Kureyş'in depti. Kulluhum min Kureyş'in degan depti. Yani demek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vafat bolgandan keyinki emirlarniki nemisi meni aldığın dersimizde bir qancha ders aldıda bu dep o'tildi. Bu bir ixtilofiy bo'lgan masala. Payg'ambarning hadisi degandek, men islomiy davlatning asli nemisi amir umaralarning o'zi davlat raisi Quraysh qabilasi bo'lish. Shu bo'lish. Endi keyingi davrimizda Xavarij va uning vasi e'tiqodidan bu Payg'ambarning bu esa to'g'ri emas. Unda bo'lmay, kim salohiyati bo'lgan bo'lsa, o'chog'imiz shu bo'lsa, bo'ladi deydigan ishlar nima bo'lsa va tushunchasi yo'q. Lekin keyingi davrimizda bu esa qandoq? Ya'ni Payg'ambar oyada Quraysh qabilasidan bo'lsa, ma aqomat dini. Madamiki dinni o kishilarning o'zi rasmiy to'g'ri bir shaklda ijro qilib, shu bo'yicha qilsa, andiki ulardan bo'ldi shart qo'ygan. Agar u bo'lmay tatib qolsa, u amman o'zi boshqa bir qabiladan, boshqa bir yerda bo'lib qolibdi. Bo'lib qolsa, o'chan shu chiqib qolgan u bo'ladi deganning muayisi bor. Buni asosan o'limaning shu an, ya'ni ayın yaxshisi o'din bo'lish, uni chiqmasa, ana ma'noda cho'p boshqa millatlarda bo'lsin uchun bo'ladi deb cho'p qaraydi. Babın İhracul Khusumi ve ahli ribi minel buyti ba'dal marifati. Meni bu dava jedal madri dava qilgan davachilarni chiqarishniki babudur ve shak tashlaydigan kishiniki o'zi chiqarishning babudur o'ydin. Men ularni uchun to'ng'andiki. Ularniki nima ish qildi deb ikki adam davolash, vaqirib, chaqirishib qolgan bo'lsa, darhol u yerda chiqarib ketish kerak. Chiqarib andikin ularni gapni o'ylab, ani qandoq qildi, bu odam nima deydi deb ikkisi o'tirib hukm qilishni ordirmatib qilish kerak. Yana bir sondagi shak odam bo'lib qolgan bo'lsa, bu odamning rasmiy shakki kelgan anda bunday degan bo'lsa, undaq bir odamni hargiz o'yda qo'ymaslik kerak. Hargiz oilada qo'ymaslik kerak. Uni kirgizmaslik kerak. Uni shu kirgizmas. Islom deydi, men oilani qo'dashda, nomusini, iffat nomusini qo'dashning o'zida hargiz mashkuk bo'lgan odamning o'zini u yerga qo'ydigan, undan bir narsa qo'ygan oila balvoqni o'tirsa, uni kirib chiqib tursin, mayli degan unday bir ishni cho'q qilmaydi. Jazman chiqargan edi Umar roziyallohu taolo anhu Abu Bakrniki meni singlisi o bir zamondagi nima qilgan, vaqirab, jaqirab o'lgan vaqtida achaq qitgan. Qavatni qilibdi yadi, chiqar nima qilib bu yig'ilishni bo'lmaydi deb chiqarib ketdi ekan. Ya'ni demak, mushda bir xato bir ish bo'lgan bo'lsa, shak ishda bir ishni qilgan bo'lsa, darhol u yerda u odamdan chiqarib ketish kerak. Ya'ni to'g'rilmasi kerak. Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qilingan. Shunda debki Zazman Peygamber dedi, meniki nefsim Allah bilan qasamki, o nefsim Allah'ınki ilkidir. Cezme men o'ylab qoldim men, shuki buyurg'ayman, bir odamni bir o'tinni yig'ib akilishga nim qilg'ay, buyurg'ayman. Bir hatabini yo'qtatab. Ya'ni bir o'tin qilgan, o'sha o'tin yig'ib akilishga bir odam buyurishga men nim qol o'ylab qoldim. Ondan namoz o'qishga men buyurg'ayman. Ondan namoz o'qigandan keyin muazzin o'zi namoz uchun azn o'qig'ay. Ondan men bir odamniki o'zini bir buyurib, u odamni o'zi insonlar uchun imon bo'lg'ay. İman bo'lgandan keyin ondan men oqilab bog'ayman, bir mincha odamlarga masjid chiqmagan, bir mincha odam uy bog'ayman. Bog'ayman, masjid chiqmagan, undan keyin ularniki uylarini qatqayman, ularning uylarini ko'dirib atqayman. Men mushni o'ylab qoldim. Men endi namoz o'qigandan keyin, namoz o'qib ketib takbir o'qiymiz. Ammo kim chiqdi, kimga uni tak o'qilamaydi. Unda varken men bir kun bo'lsa-mu, bir vaqt bo'lsa-mu, ya bir qancha kun uçağınızda men muazzini buyurup, azını okup, imamını başka bir adam imam bo'lib tursa, andaki men kim chiqishini deb o'ylar berib, aqtirib, uçağınızda açıp birinchi adam elib o't qo'yib qoldi. Bu odamning nima uchun masjid chiqmaydi?
Aşı hayyâle sala, hayyâle pala dep degan nimaga gap? Namozga kelinglar, mak qutqizilgan, nijot topqizilgan ibodat bilan narsa bor. Buni kelinglar deb o'qib turib, anglab turib, nima uchun kelmaydi bu men musulmon turib, nima uchun chiqmaydi masjidga? Deb payg'ambar shu gapni aytdi. Unda o'yladiki, shu mushliq asosan ba'zi ulamolarimiz namozniki o'ziniki bir farzi masjidda farz namozni o'qish. Qandaki bizniki Hanifi mazhabda namozdagi ishki va tashqi nimalarga farzi o'zi 12. İçide 12, taşıda 12. Şu perzdeki birisi başka mezhepte cemaatte perz namazı okuş. Bu perz onu okumasa cemaatine özürsüz o adamdaki namazı makbul emez. Dep çok qaraydı. Demek ki bir tane sıkacak. Yani demek Peygamber'deki ma degen gapning o'zi nim bo'ldi bu ig'ir darajada gunohkor. Yani bu dunyoda ko'ydirayotgan, o't qo'yayotgan nima degan gap bu? Ig'ir darajaning o'zida günah ötkazdi degan gap. Eğer de günah ötkazgandan bu adamniki imkon batılgan ve mescid batılgan, şarait batılgan o adam üzücü mescid çıkmaptı. Farz namaz üzücü okuptu. Muştaqı eğer derdi günah kıldı. Yani demek Peygamber'deki mescid çıkmaganlığın üzerine nemi dedi? Hata iş kıldı, bu şak iş kıldı. Bunu apırt, aş öylünü köydürüp onu muş cemiyet ağır vaktimiz bunu dep aştan şu uğurlup diken. Yani demek müştakçılık kılış gerek. O meyli hazır kadar o diye arlaşsın meyli neyim kısa o namaz okusun üstünün işi bundan işi yok. Bunda bir adamla aşağı olmasa İslam devletimizdeki puhrasının üstüne onu neyim kadını buzuvatıdı. Onun için cezmen ağrı etiş gerek. Ağrıp onu bozsan imkan bozsa tebliğ ahkam basıp onun için doğru yol başlar müştakçılık kılış gerek. Bu musun onu apırıp hata iş kısa ha işte bombaydı bunda kılıç işi bombaydı. Ağrı müştakçılık tur şu gerek değil. Babun bu bir baptır. Aya imamgan şu bu kubbamiki toskay bu mesul olan kişi günahkarlarını ve meset egillerini üzülen bir gap kılıştın. Men tusuş ve onu çoğu ne kılış onu yok kılış işte hukuku bağ mı yok mu? Ve ulanı ziyaret kılış ve ziyaret kılış din işte işbamı. Yani işte meset egilleri günah haram işini kılgan adamdan özel imam boğa adam, baş boğa adam, aş adamı ziyaret kılıp, işte apırıp, pas kişilerin üzerine ve onu okşaygan kişinin üzerine yani başka bir kışırıp, işte bir miman kılıp, işte bir ya mimandaşıp oynap, işte kısıp bolamdı, bulmamdı. İmam boğa adam. Müşük üstü geleyim ben, bak. Abdurrahman ibn Abdullah ibn Kâb'in Malik rivayet kılındı. Şuna da yazman Abdullah ibn Kâb'in Malik ve berti bu Abdullah mene Kâb boğan atısınınki. Atısını mene yittep mağdığan adam idi yüzlük oğullardan. Hem Kâb'in Malik bir mece oğullar vakti. Kâb'in Malik yüzlük ayetlik ahırı köz gelmesi hukukatken. Şu oğulların içinden Abdullah diye oğlu o adam deval hakkı demekken yittepçi mağdığıken. O bir zaman karı kaldı. Dedi Kâb'in Malik. Dedi Abdullah. Anladım Kâb ibn Malik yani atam dediğin gibi. Dedi bu Kâb ibn Malik. O vakittaki mine lemma tehallefe. O vakittaki bu atan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan Tebük uğruşunun üzerinde çok kep kaldı çıkmay. 3 adam kep kaldı. Şuna andiken bu Kâb ibn Malik üzün hedisi dedi. Bize kep kalgandiken ondaki Peygamber Aleyhisselam geldi okuduk ne çıkata. Ondaki o kelgandiken andiken hanın emmisi münafıkın özürsünü etti Peygamber Aleyhisselam kıldı. Ama ben kıldım ben resmi nime verse ben yaş bir vaktimde toy kılantık taz isek taze aşın nim kılgan bir vaktim şunu tabi ayağını kılaman beni yetişmen deyip çıkarmagandım. Andaki ben kılsam andaki Peygamber Aleyhisselam meniki nim kılgan sen öyle tuttu dedi. O tosti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlarını bizge gap kılıştı tosti. Tuğduk biz muşu Müslümanların gap kılmay tuğan nemige asasen 50 keçe 50 gün muşta ütüptü. Hem ütüş jarayonida jiq iş oldu yani. Şunda hiç kim gap kılmagan, salamı bermegen, ata anasını tatip, yakın akı iniz tuqqanlar tatip. Aş vaqtimizda yani Kâb ibn Malik deydi ki men özlerinin ögüzünün üstü atkıda huştak jim hemme narsa yap görüp maşta olib ketdi deydi. Şuna Peygamber sallam ondikin ilan kıldı. Allah Taala'nınki bizge tövbeni ata qilgani uchun ilan çok kıldı. Anıdaykense biz Müslümanların oturup çıktık. Yani demek bu ayet nima? Bu Kâb ibn Malik radhiyallahu ta'ala'nın cihatdan ibaret olan Tebük urushiga chiqadigan cihatdan ibaret en cho'ng urush.
Men mush urushni o'zi o'chu kelib qoldi. Bu kelib qolgan uchun cho'ng bir mas'uliyat. Mas'uliyat bo'lgandan ondikin nima qildi fahamsam, ha bunda qildi demay, uni rasmiy jamiyatni arvatdi. Buniki jazosi shu. Unda o'g'anki islom musulmonlarning jamiyatidan ashta xato, ashta harom bir ishni qildi ekan, u odam o'zini jazman uni yaklash islom. Jazman u jamoat ish qo'shmaslik, uni andiki tövbe qilgan qadar mushtaqlik qilish kerak. Bu jamoat shakldagi nima qilishi o jazolantirish. Ammo buni qartan rasmiy Qur'on aytsa, uchangizda bu jazoni nimasi bunday qil degan bo'lsa, uchangizda shunday shu qilgan gap. Bu adamni o'ltiramiz, zino qilsa ucha darib uramiz, men ariq qilsa darib uramiz, bo'xton chopsa darib uramiz, o'ynash jazo. Yani İslami devlet karşı çıkan bo'lsa, to'planib ketgan bo'lsa, uni jazolaymiz, u ayrim bir nima. Ammo unda yo'qdir o'g'on, mushunda bir jinoyat, mushunda fosiq ishlar qilib qolganimiz to'g'ri bo'lmagan, u chog'ingizda bunda bir odamlarning o'zi islomiy jamiyatdan musulmonlarning ishin orib, men mush odamning o'zi qachoniki tövbe qilib, yaxshi odam bo'lgan qadar, ondikin mushtaqchi o'tish kerak. Ha, undan bo'lsa u yaxshi ekan deb karkot qilich yugurib berib uni apirib ayilib mundaq qilishning o'zi bir odamning mu'min, musulmon bo'lishi e'tibordan buniki axloq va e'tiqodiga degandek nima emas, to'g'ri emas. Mana bizniki hozirgi eng cho'ng kuchimiz yetadigan narsa mushlikdan iborat. Mushlik qila olamiz. Mushlik qila olamiz, uni boshqa kuchimiz yo'q, islomiy davlat bo'lmagandan keyin. Ana shuningdek, mana hozirgi masalan u yerda mesela Facebook nemisi ashta eski adam bo'lsa, uni qat'iy arkadaş, yani do'st olması kerak, uni do'st chamberga chiqarib etish kerak. Shundoq yolg'iz qo'yish kerak. Uni do'st qilib andik yo'q, mandaq qilib og'ini kuchimiz yo'q. Uningki kuchlangan o'zi sizdek ashta ubda odamlar ash do'st chamberga bo'lgandan keyin bu e'tibordan mening aqamni mancha odam bor ekan deb ashta dinimizga qarshi, ashta kufr, ashta murtad gapni qilib, sizniki e'tiqodingizga g'ururingizga, vijdoningizga ashta zid gapni qilgan gap. U nerede kuch oladi o? Nerede kuch oladi? Sizdek adam uning og'ini bo'lgandan keyin shuni olgan gap. Undan gapni qotimiz kuchimiz yetgan qadar uni gap qilmaymiz, uni qisaq gap unmagandan keyin uni gap qilmaymiz, arvatmi shubbatim yolg'iz jinda yashaydigan gap. Qo'limiz kelgan birdan-bir bizniki omilchi mushu. Undan keyin bizniki amaliy jamiyatimizning mushni qo'llansaqchi bo'lgan gap. Buni islom hokimiyati o'g'on hokimiyatga o'rinmishi mushtaq qildi. Uni boshqa islom hokimiyat bo'lmagan bo'lsa, mana shu mu'min musulmonlar bo'lishi e'tibordan mushu usulni qo'llanib qilsak nima ekan, u durustgan, xatochi emas ekan deydi. Va oxirida ana alhamdulillahi robbil alamin.